Ey, Masha, tur, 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 tur. Чё, пожар, что ли? Что надо делать? Ha, вот так, вот так, вот так. Что? Mo. Oyi, bilaman, ruschani tushuna olmasdan qiynalyapsiz. Sizga zo'r maslahat. Masha nima desa ham ha deb turavering, bo'ldi. Xo'p. Qarab tur, hech kim kirib ketmas, xo'pmi? Xo'p. Привет. Ha. Поняли? Ha? Меня не любишь, да? Ha. Туалет свободно? Ha. Voy, o'lay, voy. Uf, jonimga tegib ketdi. Endi xotinning gaplarini tarjima qilib ber. Xo'p. Уф, я устала. Sizni yaxshi ko'raman deyapti. Хочу спать. Endi nima deyapti? Osh qilib berar ekan. Давай пошли. Я больше ничего не могу сделать. Rahmat deyapti. A, buning ko'p gapirdi-yu. Bu ko'p gapiraveradi, lekin men bitta gapiraman. To'g'ri tarjima qil. Buni bo'lishib ichaylikmi? Это тебе. Nima deyapti adasi? Bu senga deyapti. Voy, xotining sani sansirab gapiryaptimi? Agar mani onang sansirab gapirganda olib borib olib kelardim. Nima? Hech narsa.